Assalomu alaykum hammaga. Taekwondo bo'yicha 13-chi dars. Bugungi darsimizda titchagi degan darni o'rganamiz. Xo'p, azizlar, qaringizlar. Stengani ushlab olamiz bitta qo'l bilan. To'g'riga qaraymiz. Tepadagi tarafimizdan ko'zimizni qir bilan qarab, chap oyog'ini ko'targan holda cho'zamiz. 1. Oyog'imiz tekis turadi. Burilib ketmaydi. 2 qo'yamiz. 1 yig'ilamiz, azgincha o'tirgan holda. 2 qaytaramiz. 1 2 3 1 2 3 xuddi shu boshqa stoykada 10 oyog'imizni ko'tarib, 10 tarafdan qaraymiz. 1 2 3 1 2 stoyka ochilib ketishi kerak emas. Udan o'tib qolishimiz mumkin. Yopamiz. 2 3 1 2 3 1 2 3 Shunda 3 yoki 4 podxoddan 100 tadan ishlanishi shart. Endi shu darimizni lapaga ishlagan holda o'rganamiz. Stoyka turib olamiz. Bo'ldi ushlab. 1. Qayrilar. 1. 2 oyoqdan tepiladi. Yana 1. 2. 3. Yana 1. 2. 3. Xuddi shuni bir daha tepish harakat qilamiz. Bugungi darsimiz ana shular bilan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like hamda podpiska tugmasini bosib qo'ying. O'z fikringizni kommentariyga yozing. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr salomat bo'ling.